Assalomu alaykum, obunachilar. 2022-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz. Diskalar taqib qo'yilgan, краска si toza. Salon holatlariga keladigan bo'lsak, чехол taqilmagan, полик lari bor. Скорость lariga mana рычаг lar qo'yib qo'yilgan ekan mana. Holatlar. Шумка, полный шумка ekan mana. Tomlari tortilgan ekan mana. Orqa holatiga keladigan bo'lsak, mana orqa holatlari, chirib netmagan joylari yo'q. Полный шумка bo'lgan. Шумка larini aytib qo'y. Aytyapti. 83 000 yurgan deysiz. Ha, полный шумка bo'lgan. Полный шумка bo'lgan ekan. Mashina bikirgani Andijon bozorida turibdi. Asakani. Ballonlari ham. Mashinasi. Ballonlari ham yangi ekan. Motor, ходовой lari zo'r, a? Zo'r, ham zo'r. Nechi pul deyasizlar endi buni? 6,5 mingdan olib beradi. Nomeringizni aytib qo'yasiz. Nomerim 91lik Ha? 111 Ha? 45 50. Bo'ldi. Obunachilar, obuna bo'lib qo'yib, layk bosib qo'yasizlar.